O'zbekistonning barcha viloyatida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun kanalimizga obuna bo'lib, bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Allohim doim qo'llasin. O'zgidromet markazi 6-7 yanvar kungi ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shimol sharqdan 7-13 metr sekund tezlikda esadi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida 18-20 metr sekund tezlikgacha kuchayishi mumkin. 6-7 yanvar kechasi 4-5 daraja sovuq, kunduzi 18-20 daraja iliq. 7 yanvarda kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 15-20 daraja iliq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.